Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Hurmatli obunachilar, bugun sizlar bilan endigi navbatda Kafirun surasini e'tiborli joylarini ko'rib chiqamiz inshaalloh taala. Bismillahir rohmanir rohim. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul. Doimgidek lam harfimiz sukunli holatda kelgandan keyin buni biz birozgina izhor qilib qo'yishimiz kerak. Qul. Biroz ushlab turishimiz kerak. Qul ya. Bu yerda 4 harakat cho'zilishimiz bor. Qul ya ayyuhal a. Hamzani talaffuziga yaxshiroq e'tibor beramiz. Ayyuhal hal bu yerda ham sukunli lamimiz bor. Bunga ham e'tiborli bo'ramiz. Ayyuhal kafirun. Kaf harfimiz 2 harakat cho'ziladi. Kafi. Fa harfimizni kasrasiga yaxshiroq e'tibor beramiz. Kafirun. Ro harfimiz yo'g'onlik tafxim sifati bor. Kafirun. Oxirida 4 harakat cho'zganimiz maqsadga muvofiq. Qul ya ayyuhal kafirun. Ikkinchi oyatimiz La a'budu ma ta'budun. La ni 4 harakat cho'zamiz. Mana bu cho'zilish belgimiz bor. To'lqinsimon. La a'. Bu yerda hamzani birinchi talaffuz qilamiz, undan keyin ayn harfimizga o'tamiz. Ko'pchiligimiz shuni chalkashtirib yuborishadi, ya'ni ikki harfni hamza bilan aynni aralashtirib yuborishadi talaffuzida. La a'budu ma bo'lib ketadi, hamza bilinmay qoladi. La a'budu. Aynni sukunli holatini ham yaxshiroq bilintirish kerak. La a'budu ma ta'budun. Ma dek harakat cho'zilishimiz bor. Ma ta'budun. Bu yerda ham ayn harfimizni sukunli holatda e'tiborli bo'ramiz va oxirida 4 harakat cho'zilishimiz bor. Wa la antum abidun ma a'bud. Wa la da bu yerda 4 harakat cho'zilishimiz bor. Cho'zilish belgimiz bordek. Xo'p. Wa la antum. Bu yerda sukunli nunimiz kelyapti. Bu yerda nun harfimizni ta harfimizni ichiga kirgizamiz. Ta harfimizni ichiga yashirib o'qiymiz va g'unna bilan. Wa la antum. Nunni bu yerda talaffuz qilmaymiz. Ta harfimizni ichiga kirgizib yashirib o'qiymiz. Wa la antum. Mim harfimizni yaxshiroq bilintirib ketamiz. Antum abiduna. Abiduna da bu yerda 2 harakat cho'zilishimiz bor. Abiduna. Ba'ni kasrasiga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Abiduna. Bu yerda ham 2 harakat cho'zilishimiz bor. Abiduna ma a'bud. Ma da bu yerda 4 harakat cho'zilishimiz bor. Ma a'bud. Bu yerda ham aytganimdek, birinchi hamzani o'zini talaffuz qilib olamiz, keyin aynni ham yaxshiroq talaffuz qilamiz. Chunki sukunli holatda. A'bud. Oxirida dal harfimizda sukunli holatida qalqalamiz mavjud. Keyingi oyatimiz Wa la ana. Bu yerda la da yana 4 harakat cho'zilishimiz bor. Ana. Bu yerda mana bu alifimizni ustida dumaloq belgi turibdi. Bu alif belgi alif harfimizni o'qilmasligini bildiradi. Ana. Bu yerda nunni cho'zmasdan o'tib ketamiz. Ya'ni bu alif yo'qdek hisob. Wa la ana abidum. Ada 2 harakat cho'zilishimiz bor. Tabiiyman. Abidum.
B harfimizni kasrasi yaxshiroq bilinishi kerak. A bidumma. Bu yerda daldan mimga birdaniga o'tib ketamiz, chunki mim harfimizning ustida tashdidimiz bor va g'unna qilib turamiz. Ikki harakat miqdorida. A bidumma. Bu yerda ikki harakat cho'zilishimiz bor. A bidumma abattum. Bu yerda dal harfimizni talaffuz qilmaymiz, chunki undan keyingi ta harfimizda tashdid bo'lganligi uchun dal harfimizni o'qimasdan ta harfimizga o'tib ketamiz. Abattum, abattum. Va oxiridagi mim harfimizni ham qalqala qilib qo'ymaslikka harakat qilamiz sukunli holatida. Wa la antum abidun ma a'bud. Bu oyatimiz, bu Kafirun suramizda 2 marta takrorlangan. Yuqorida aytib o'tgan narsalarimizga e'tibor berilsa kifoya qiladi bunga ham. Mana shu wa la antum abidun ma a'bud shu oyatimiz 2 marta takrorlanib kelgan. Keyingi oxirgi oyatimizga kelsak, lakum, lakum mim harfimizni sukunli holatida qalqala qilib qo'ymaymiz. Lakum dinukum, dini ikki harakat cho'zamiz. Ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Dinukum, nu, nuku. Nun va kaf harflarimizni zammalarini yaxshiroq bilintiramiz. Dinukum va bu yerda ham mim harfimiz sukunli holatda. Yaxshiroq bilintiramiz. Lakum dinukum valiya. Valiya. Bu yerda ham uchala harfimizni ham harakatlari yaxshiroq bilinishi kerak. Fatha, kasra, fatha. Shular yaxshiroq bilinishi kerak. Valiya din. Bu yerda 4 harakat cho'zilishimiz bor. Oxirida madarid li sukun 4 harakat cho'zganimiz ma'qul. Valiya din. Hop. Kafirun suramizda e'tibor beriladigan joylarni inshaalloh ko'rib chiqdik. Endi shu Kafirun suramizni hammasini bir o'qib beramiz. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abidun ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Sadaqallahu al-azim. Kafirun suramizda shu yerlarga e'tibor bersak inshaalloh taala yaxshi ish bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Wallohu a'lam bis-savob. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.